Mana sizlarga shahar sharoitida komfort, qo'y boqish uchun qulayliklar qilib qo'yishgan. Eng asosiysi yig'iladi, chachiladi, narxlari ham o'ta hamyonbob bo'ladi. Sexni ko'ryapsizlar, optim birinchi qo'l bo'ladi. Xoling dona oling, xoling optimga ham chiroyli qilib qilib berilaveradi. Bir boshdan akamiz o'zlardan ma'lumotlar berib o'tamiz, qanaqa yangiliklar bo'lgan. So'rab o'tamiz akamizdan. Ko'pchilik biladi, Siddiqo'z bo'ladi, Abbakir akam kanallari bor. Qo'yxona bilan ham shug'ullananlar, eng zo'rlari, eng arzonlari o'zlarida bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Bir boshdan endi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aka, qanaqa qulayliklar bo'ldi? Shahar sharoitida boqsa. Xo'p, mana endi uslubiga aytadigan bo'lsak, mana birinchisi mana akamga somon solsangiz bo'ladi. Yangilik. Somon solib o'ziga yoqqan terib-terib yeydi. Mana metini qatirib qo'ysangiz bo'ladi. Undan tashqari mana makka ishchi bug'doy tashlab beradigan bo'lsangiz bug'doyni solib qo'ying mana. So'ygan udobniy bo'ladi. Bitta solib ham ko'rsatib beraveraylik. Tayyor qilib ko'ring. Qo'y xalaq bermaydi. Misolali yonida tashlasangiz xalaq beradi. Baqa chiqarib olsangiz o'ta qulay bo'ladi. Mana. Katta. Solib turib. Aha. Oldiga jildirib qo'yaverasiz. Bo'ldi. Bunisiga tevasiga somon solib beramiz. Pastida bu nima? Makka bug'doy. Bemalol yuvradi. Aka, qulayligi shu. Buni olib qo'ysangiz ham bo'laveradi, aka. Ha, bu tonga olib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Buni olib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Ha. O'ziga ham turaveradi. Xo'p, endi aka qarang, materiallar qanaqa bo'lgan, pishiqlik tomonlari, qanaqa qulayliklari bor? Polni karkas qismi baquvvat, ya'ni suvay tomoni, profildan qilingan, mana joyi, mashina qismi kontrol materialdan qilingan. Buni orasi aka 10 sm. Bu degani yangi tug'ilgan qo'ziyan chiqib ketalmaydi aka, orasi. Zich ekanda, o'rta. Zich, og'ir qo'yxona anchagina. Chachiladi, yig'iladi, ko'rasiz, hamma joyda gayka bo'ldi, bor. Qo'chqonlar ustida ham ishlab olasiz ekanda. Ishlab bo'lmaydi, sindirib yuboring. A, sindir qo'chqon sindirib yuboradigan bo'lsa yangilab beramiz aka. Bu narsani uncha-munchaga ishlab bo'lmaydi. Polimcha qalindan qo'yinlaring. Xo'p, poli nechilik bu? Sasna bo'ladi aka. Oddiy tera ishlatmaymiz. Sasna qalinligi 3 bo'ladi. Nimaqasiga 10 bo'ladi aka. Bitta silikon tashlanadi. Bitta butun. Bitta butun tashlanadi. Bundan tashqari tomini ko'ryapsiz mana. Tunikadan qilingan. Issiqlik kunida ham. Falga tashlaydi mana, falgani ham qalinligini ko'ryapsiz. Falgani ham har xili bor. Undan tashqari mana tagida go'ngi tushib ketsinga yoki go'ngi misol uchun qo'ydim. Go'ngi oldiga yumalab tushsinga. Uklon qilib qo'yilgan. Uklon qilib qo'yilgan oldiga tushadi, yig'ishtirib o'tirmaydi aka. Bitta suvni qo'yib qo'yadigan bo'lsa yana toza turaveradi. Yangi deb turaveradi. Yana toza turaveradi. Hid xush bo'lmas ekanda. Kunlik kunda tozalatsa ham bo'laveradi. Qo'ylaringiz yaltirab turadi aka. Xo'p, yaltirab turadi. Shahar sharoitida bo'lsa bo'laveradi. Qo'shnilaringiz hali norozi bo'lib. Hozir bu nechtali aka? Bu aka razmerini aytay, birinchi bo'lib razmeri eni 1,5 metr bo'ladi. Hop. Uzunligi 3,60. Aha. 3,60. 3,60. 6 ta katta qo'chqor turaveradi aka. Ha. Buni o'rtalarini olib qo'ysa bo'ladimi? O'rtalarini mana. Eshigi 2 ta ko'ryapsiz. Eshigi 2 ta, eshigi 3 ta mana. 3 ta. Bitta metda, bitta bu burchakda, bitta narigi burchakda. Ochishga ham udobniy ekan aka mana. Manolari chiqadi, mana o'rtasidan peregrodka chiqadi aka mana. Hali bog'oz qo'ylar bo'ladigan bo'lsa, bitta obshiy qilib qo'ysa bo'laveradi. Qolasiz, baqa qo'chqordi ham, bu tomonga sola boqsa ham bo'laveradi aka. Qolasiz, bo'yini balantroq ham qilib beraveramiz. Qolasiz, tomsiz qilib beramiz. Qolasiz, tagini uklonsiz ham qilib beraveramiz. Orzora variantini ham qilib beraveramiz. Iloji boricha odamlar qo'y boqib mazza qilsin degan maqsadda. Aka, shu qo'yxonamizni nechi pul qilib berasizlar? Hozirgi kunda narxlari. Xo'p, mana shu turishi, hozir misol uchun tagida ukloni, tomi, oxirlari, hamma yo'q, peregrodka, ikkita peregrodkasi, boshqasi hamma yo'qi bilan bo'lib 6 million so'm qilib beramiz. Vabshe arzon-ku aka, shuncha qulayligiga. Endi faloncha pul bo'lib tuyulishi mumkin, lekin bunga ishlatilgan material anchagina ko'p aka, mehnat ham o'zi ham bittasi, mana shu bittasi 4 kun, 5 kunda tayyor bo'ladi aka. Nalishinglar bor, tayyorlab berilgan hammasidan, xudo xolasa. Hozir uyga bitta qo'yxona, molxona quraman desam, ustani haqqi o'zi o'sha bo'ladi, to'g'risi materialdan tashqari. Endi bu afzalligi shahar sharoitida chiroyli turadi. Keyin yig'ishtirib qo'yishsa bo'ladi. Yana yuvib-yuvib ishlatishsa bo'laveradi, shu tomonlari zo'r. Keyin bitta narsa, buni svarshiy odamlar yasab bermaydi. Boshqa ko'chadan kelibular yasab bermaydi. 6 million pulini olmaydi. 8 million oladi. Nimaga? Chunki o'zi bitta mashina qurib chiqib ketadigan bo'lsa qimmatroq oladi, bir martalik ish bo'lgani uchun. Bizda endi serobgarchilik, qo'yxona, faqat qo'yxona shug'ullanadi. Qo'yxona, joda, tapas, misol uchun hamma yo'q qilinadi. O'shani hisobiga orzora. Xo'p, endi aka hamyonboblardan, kichikroqlardan ham bormi? Mana u yer qo'yxona aka, 1,5ga 1,5. Mana to'g'riroq tushuntirib beraylik mayli. Aha, bo'laveradi. Buni yana nima qilib chalasi bor? Qarang, 6 million so'mga mana shu turishi, tagida tomi, tunikasi, tevasi, pastlari bo'ladigan bo'lsa, endi 1 million 300 ming so'm
tomi bilan tayiga chiqarib olsangiz, minus qilib olamiz aka uni. Ha, minus qilsa bo'ladi. Unda qilsa ham bo'laveradi. Ochiq holat, tayin ochiq, tevasini ochiqroq qilib olamiz. 1.300.000 minus bo'laveradi aka. Nima aytasiz? 700.000, 800.000 tevaga, pastga 600.000, 700.000 minus qilinadi. Chunki tayiga karkas to'qiladi, o'zi tunkan o'zi turmaydi, egilib ketadi. O'shaning hisobiga karkas to'qib, boshqa qilib tunka tashaladi aka. Shularda bor. Endi mana. Aytganingizda bu yer qo'yxona 2 ta 3 ta qo'zi turaveradi aka. Bu 1.800.000. Vodiyga dastavkasdagi. Mana 1.5 ga 1.5 2 ta qo'chqorga moslangani. Xolasi o'rtasida peregorodkasini olib ishlatsa, peregorodkalisi 2.400.000 qilib beramiz. Peregorodkasiz yo'g'ini 2.200.000. 1.5 ga 1.5. Mana o'shani peregorodkali varianti. Bu 2.400.000, 2.200.000. Bunisi 4 ta soliq. Bitta qo'chqorga moslangani, 4 ta 5 ta o'rtacha 40 kilo 30 kilolik qo'y bemalol sug'oradi. Boqiladigan qo'ylar 30 kilo 40 kilolik bo'ladi o'zi. Bemalol boqsa bo'laveradi. Buni narxini 3.800.000 qilib beramiz. Qilib beraveradi. 3.800.000 qilib beramiz. Peregorodkasi bo'ladigan bo'lsa 200.000, 400.000 o'shanga qarab qo'shilaveradi aka. Dastavkalar qanaqa bo'ladi aka? Mana bunisi, mana 3 ta katta qo'chqorga moslangan dastavka bor. Toshkentgacha dastavka bepul. Toshkent vodiy bepul aka. Zo'raki. Vohabas. Toshkent vodiy dastavkasi mutlaqo tekin, telefon qilish bo'ladi. Dastavkadan muammo yo'q. Nima bo'lmasa hech chiqarib olamiz. Yonimizda shovqin e'tibor bermaysizlar. Mana bunisi 3 ta qo'chqorga moslangani, aka. O'rtasida 2 ta peregorodkasi, oxirlarigacha alohida. Ko'rasiz mana. Suv ichadigan 2 ta. Ko'rasiz, prob mana oyoqlarni tayigan 4 talik bo'ladi aka. Razmeri katta bo'lgan sari oyog'i baquvvatlashib ketadi. Baquvvatlashib ketaveradi. Nimaga? Bunda qo'y turadi, cho'chimasligi kerak, boshqa qilmasligi uchun ham baquvvat mustahkam turadi. Javob ishimizga xudo xolasa muammo yo'q. Buni narxini xudo xolasa 4.200.000 so'm qilib beramiz. 3 ta katta qo'chqorga moslangan, razmeri ham kattaroq. Endi mana bunisi bor aka. Bunisini endi pollarni endi qatiramiz. Zakaz qilingan, egalarini kutib turibdi. Buni ham qilib beramiz, xudo xolasa. 7.000.000-8.000.000 qo'yxonamiz bor. Bor. Mana bunisi bor aka. Bunisi yer qo'yxona aka. Bir tomonida 4 ta, bir tomonida 4 ta. Xolasa 8 tadan 10 tagacha sug'oradi bunga. Bu ham yig'ilarga chachiladigan qo'yxona. Ayniqsa katta cho'ponlar bo'ladigan bo'lsa, 200 ta, 100 ta, 100 talab, 50 talabda qo'yxonani joy tursin desa, aka uzunasini bo'lib 40 metrgacha qilib beraveramiz. Ulab-ulab ketaveramiz. Bo'ladi. Endini qilib beraveramiz. Uzunligini farqi yo'q aka. Tevasi ochiq, yopiq, yer qo'yxona. Polli. Bunisi endi akamizni byudjetlaridan kelib chiqib, o'zlarida material bo'lgan. Masalan, Almaturadan suvarka qilib qilib berilgan. Kataylarchi aka, shu kataydan aytib beramizmi? Keling, mana aka. Ash yerda kataylar ham bor aka. Mana kataylar ham turibdi. Bu kataymiz aka, yig'iladigan, chachiladigan aka. Tomlarigacha chiqadi mana. Tom alohida. Shuni bir g'ijim bo'ladi aka, yengil bo'ladi. Bu ham profildan setkalari baquvvat. Setkalari baquvvat. Hamma yo'g'i mana kalatlari bor. Qo'ndoqlari bo'ladi. Narxini 2.300.000 qilib beramiz. Toshkentgacha dastavkasi bepul. E, vabshe dastav. Bundan kichkinasi ham bor aka. Mana ko'rsatdim, keling sizga. Kichkinalari ham bor. Ma'lumot yarimta kelib qolmasa, aka, siz obunachilaringizga sizni hurmat qiladigan insonlarga. Top. Mana bunisi aka, mana. Mana 10 taga, 10 taga, bunisi 15 taga. Razmerda farq qiladi aka, mana. Uchosi bir xil, bu ikkitasi ikki xil. Kattaroq. Kattaroq, kichikroq. Mana buni razmeri eni 1, bo'yi 1, uzunligi 1.5 metr, 2 metr bo'ladi. 2 metr uzunligi. Buni narxini aka 1.600.000 qilib beramiz. Buni narxini 1.200.000 qilib beramiz. Dastavkasi ichida. Dastavkani o'zim qilib olaman desa, 300.000, 200.000dan dastavkani minus qilib olamiz. Qo'yaveradi. Ha, dastavkasini qo'shib aytyapmiz. Nimaga? Misol uchun biz Farg'onadan, Marlondan bo'ladigan bo'lsak, Anjon, Namanganni qatidan, ag'i 100 km, 80-70 km bo'ladigan bo'lsa, labochilardan bitta o'zini olib ketadi. 200.000, 300.000 pul oladi aka. Mana yig'ilgan holat, o'ta akurat, akuratni bo'lib turdi. Ikkita turibdi aka, albatta. Ha, ikkita turibdi, yig'ilgan holati. Bir chekkali bo'lib turibdi. Mana shu 2.300.000 so'm bu yig'iladigan, mana ikkita turibdi. Egasini kutyapti, olib ketishadi. Bu ham ketadi egalariga. Ha, zakazga. Aha. Xo'p, yana nimadirlar bor dedingiz mana bu. Jodular bor. Mana hamma yo'q bor aka. Ha, mana pollarni ham kesib berdi, yangi pol, rabochiy chatrimda. Mana bunisi aka, mana. Ko'rib turibsiz. Aha. Oxirchi bitta somon turadi aka, mana shu somon. Bu tomonida tagida mana tunkasini endi qo'yishadi, tunka qo'yishadi bunga. Batga makka, bug'doy tashab shuni jildirib qo'yasiz. Xolasiz suv idish qilib foydalaning aka. Chunki mashincha bo'ladi-da. Bemalol suv ichga ham, bug'doyga ham, makkaga ham yesa bo'laveradi aka. 10 ta qo'y nima qilaveradi shekilli? Narxni aytib beraman. Narxi 2.000.000 so'm vodiyga tekin. E, vabshe dahshat. Endi mana bunisi
خوراز وارده یک قفس قبر لگن که کپتر خوراز کپتر خوراز ولی هندستان کپتر با هم امریکی کپتر با هم رو یکی دوره ده زکر چقدر قبر رو هم زکر پول نرخی اینده چقدر خساب لیم منه خوی خانه که بلو سیر خوی خانه اینده بیتر بره کرس چه خبر رشته با الله حاضر بو نشته لیکن کرس کسی نکو رسمه چخی میده خب بره رزمه تورو آتمش زلگی تورو آتمش اینه بری ارم بیم تخت پالی خوی خانه بولده یشیگی کشته بو سپلش نوی بولد اوت دسته بیتا پیرگر اوت کسی بار داره سه بلو نرخ نه که سیز آبونه چلی ازگی سیزدن چختم دیسته که 5 میلیون 200 مینگه خبرم خبر آره 5 میلیون 200 مینگه بلو نرسان اوزه بسه که کتا نرسه اگر اوت دسته پیرگر اوت کسی آبتش هسته پیرگر اوت که کره بسته 5 میلیون پیرگر اوت کسی بلن 5 میلیون 200 مینگه و اتما دماغ چی میگی منو پیرگرد کنه دان اصلا که 200 میسون بله تا کوشل پالوره ها 200 میسون کوشل داره بیام پروفیل دارم بیام کالن لگی برو آلت داره که اون شانس شو بگم من قبول دارم مولا نه مینوس خلیش مینوس خبریم بزیگم نگاس کردی بس آبی آخر بلو لات بسیم نگاس یعنی کلش کل دان تلو کنن خو خانه سلشیت اها من استاد کلان سلشیت من اگه یه نبیت بله کپس یه انگلی آه کتک یه انگلی نه بله کپس نیم لاری پاپوگه یه ترولی کناری یه شنی یه خیلی خوش لگه کتاره لبایی نه تمر بله متال کانسورس بله یه سلر دیون لسان لبایی نه سلر دکی دو خالص بله بله سه توت تلی یه سلر چولی افسی من سوار کلاریم با قوت ولی من اگه سوار کنم گه که بود لی یه انگ خورا پروفیلش تو نده من اگه چولی افسی İş avcı da, ben elektrik aparatı göre 380'de işlediğim aparatı ki. Ona kadar o değil, ben de işlemeydi. Demek ki ben de. Yenge değil, görürüz mü ne? Ne kadar aramızdan bu anı? Zor bana. Hop, dostlar, normalde kaldıramız. Alakaya çıkıyla, Telegram, WhatsApp'la. Bu, Avrupa'da işleyken, çünkü opa singillerimiz bu sayem. Siz kele oturuşu şart bas, solu oda kıpayasız. Yüzge yeti borladı. Her bir tane hanedanda, misal hayvan boliş kere, bereke borladı. Misal iki tane, payda kısız, kımasız. Qiziqish ke boqib qo'yish kerak, uyingizga sizga baraka chaqirib turadi. Foyda bo'lmaydi. Baraka bo'ladi. Baraka bo'ladi. Baraka bo'lib, pulingiz to'planib, bitta nimaga siz pulni sizga boshingizga qo'yib oqadigan o'zi odam boshqa bo'ladi. Ota-onasiga ham olib beradigan bo'lsa, mazza qilib oqadi. Yosh bo'lsa, bu ham bitta hobbi bo'ladi. Pastda nomlar qoldirdik, aloqaga chiqib olasizlar. Sog' bo'linglar.